Vazirlar Mahkamasining 701 sonli qaroriga asosan haftaning juma kuni yo'l harakati xavfsizligi targ'ibot kunida ta'lim muassasalarida targ'ibot tadbirlari olib borilmoqda. Bir qarashda bolajonlarning bilishi va amal qilishi lozim bo'lgan narsalar unchalik ham murakkab emasdik. Ammo qoidalarni o'rganish, yo'llarda sodir etilishi mumkin bo'lgan ko'ngilsizliklarning oldini olish, hayotga soya solishi ehtimoli mavjud bo'lgan xavfni bartaraf etadi. Demakki, ayni shu maqsadni ko'zlagan holda o'quvchilar bilan tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Jamoat transportiga o'tirganlarning ota-onalari bilan kelmaydi. Taksi chaqirmaysizlar, sizlar tinchroq avtobusda qulay ko'rasizlar, albatta bu yaxshi. Avtobusda ketgandan keyin, avtobusdan tushib kelgandan keyin sizlarning birinchi qilgan xatolaring avtobusni oldi tomondan kesib o'tasizlar. Oldi tomondan kesib o'tib turgan paytda, u tomondan kelib turgan, harakatdan kelib turgan transport vositasi sizga chiqib kelishingizda hisobga olmaydi. Uni tezligi yuqoriroq bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Siz chiqqan paytingizda Xoh o'g'il, xoh qiz bo'lsin, zurriyodimizni sog' salomat holda kamolga yetib kelgusida el koriga yaraydigan farzand bo'lishi uchun nafaqat ajdodlarimiz tarixini bilishi, koinot sirlarini o'rganishi, zamonaviy texnika qurilmalardan foydalanib olishni bilishi, balki yo'l harakat qoidalarini ham mukammal o'zlashtirishi va unga amal qilishi lozimligini eslatib borishimiz shart. Yo'lning o'rtasida to'xtab va o'ng tarafga qarayapmiz. U yerda ham mashinalar bo'lmasa, keyin oxirgacha o'tishimiz mumkin. Darhaqiqat yo'l qoidasi umr foydasi ekanligini bolajonlarimiz avvalo oila davrasida, so'ngra maktabgacha ta'lim muassasalarida, keyinchalik maktabda puxta o'rganishadi. O'tkazilgan tadbirda o'quvchilarga yo'l harakat qoidalarini targ'ib qiluvchi videoroliklar namoyish etildi. Yo'l transporti bilan bog'liq baxtsiz hodisalarni oldini olish maqsadida o'tkazilgan o'ziga xos targ'ibot tadbiri interaktiv usulda olib borildi. Ya'ni tadbirda o'quvchi yoshlardan yo'l harakatiga oid qanday qoida va bilimlari bilishi, ushbu qoida va belgilar qanday ma'noni anglatishi, yo'lda harakatlanishda qoida va belgilarga qay darajada amal qilishi o'rganilib, o'quvchilar tomonidan yo'l qo'yilgan kamchiliklar to'ldirildi.